oilam singlim tufayli buzilib ketdi onasini ko'rib qizini olgin deydi ipini ko'rib bo'zini olgin deydi talov <türk> berdilar qaynonalar aralashuvi tufayli ajrashishlar ham ko'p aslida ayollar deydi aktyor deydi artist deydi o'nta yaxshi qizdan bitta yomon kelin afzal degan to'ppa to'g'ri kelinni farzand sifatida ko'rmang telefonni balosi bu birinchi o'rinda qarz ikki qo'ldan chiqadi sizda ayb yo'q ko'p ichib janjal qilib haydab ubora qaysi ko'chaga kirmang ajrim va yana ajrim bilasizmi ayol kishi hayotda o'zi artist bo'lishi kerak assalomu alaykum yangi hayot ijtimoiy siyosiy tok shousi yana efirda oilam singlim tufayli buzilib ketdi bugun aynan mana shu mavzuda suhbatlashamiz biz boshladik oila bu muqaddasdir oilani har bir inson eng avvalo mustahkam bo'lishini va oilada ko'p ko'p sog'lom farzandlarni ko'rishni va shu sog'lom farzandlarni to'la baxtli to'la to'kis oilada tarbiyalashni niyat qiladi qiz ham yigit ham turmush qurar ekan shubhasiz yagona maqsadi o'zidan sog'lom nasl qoldirish va oilasini mustahkam tutishdir albatta bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda umuman ko'cha ko'yda aynan mana shu oila bilan bog'liq bo'lgan muammolar juda yam ko'payib ketdi xususan agar biz e'tiborimizni faqatgina yosh oilalarga qaratadigan bo'lsak yosh oilalar o'rtasida bir birlarini tushuna olmaslik yoki qudalar o'rtasida o'zaro kelishmovchilik yoki qandaydir arzimas bir sabablar bilan Uh, hattoki bugun eng uh, asosiy yomon ma'noda urfga kirgan holat ya'ni telefon orqali ham oila buzilib ketishini o'zimiz guvohi bo'lyapmiz biz o'z uh, hamkorlarimiz va o'zimizni muharriylar bilan kichkinagina so'rovnoma o'tkazgan edik va aholidan eng avvalo oilalarni buzilishini eng asosiy sababini nimada ko'rasiz degan savol bilan murojaat qilgan edik albatta turli xil javoblar keldi to'g'risini aytish kerak o'zimiz ham hayron bo'ldik lekin bu javoblarning aksariyat qismi haqiqatga mos keladigand oilalardagi ajrimlarga aynan nima sabab bo'lyapti deb o'ylaysiz bilmasams hozirgi paytda oilalardagi ajrimlarga aynan nima sabab bo'lyapti deb o'ylaysiz to'qlikka sho'xlik nima deydi keyin ozgina ayol yosh qizlarni yosh ayollarni yengiltakligi ai hayotga yengil ko'z bilan qarashadida og'ir qiyinchilik ko'rmaganlar deb o'ylayman yoshlarni anaqaga kattalarga hurmati yo'qligidan birinchidan sabrli bo'lish kerak yoshlarni besabrligi betoqatligi bir birini yaxshi tushunishi kerak inson uchinchi shaxs aralashishi manimcha noto'g'ri mayli xud otasidir onasidir shu ikkita yosh ikkalasi bir birini tushunib yashasa bo'ldi manimcha oila to'g'risida yoshlarda misol uchun yetarlicha tushuncha yo'qligi mas'uliyat his qilmasligi endi bu e, yerda erkak kishini roli juda ham katta oilada aslida shunaqa deb o'ylayman e, tarozini deydi de ikkita pallasini ham baravariga o'sha bilish kerak erkak kishi ajrashishga sal tushmaslikda, bir birini tushmaslik, hayotga jiddiy qaramaslik ota onalari shularga tayyorlanmaganlari uchun birinchisi pul ikkinchisi ijtimoiy kelib chiqish uchinchisi sabrsizlik bugungi kunda judayam bir uh, urfga aylangan haqiqatdan yomon ma'noda urfga aylangan holat uchinchi shaxsning aralashuvi uchinchi shaxs kim bo'lishi mumkin uchinchi shaxs bu demak qaynona bo'lishi mumkin uchinchi shaxs qaynopa qaynisingil aka uka yoki qo'ni qo'shni hattoki o'sha kechirasizku bugun oilalarni mustahkamligi uchun mana shu oilani taqdirini ko'cha boshida pista sotayotgan ayol ham hal qilib qo'yaptida albatta insonlarda nima uchun bir biriga bunchalik ishonch yo'qolib ketdi nima uchun oilaga yengil qaralyapti degan savollarni eng avvalo birinchi navbatda sizga bermoqchiman nima uchun keling hozir avvalgi sizni fikr va mulohazangizni bilaylik bugun aynan ajrimlarga uchinchi shaxsni aralashuvi demak bu to'g'rimi yoki noto'g'rimi bu o'rinda mani o'zimni alohida fikrim bor judayam ko'p mana shunaqa narsaga duch keldim mahallalarda ham ajrimlarda qatnashganimda muammo juda kattada uyerda bo'layotgan muammo aslida aytishadiku bizani qadimdan qadimdan elimizda shunaqa maqol bor onasini ko'rib qizini olgin deydi ipini ko'rib bo'zini olgin deydi demak uni pishiqligini ko'rib deydi endi bu maqolni tagida zamirida o'zi juda katta keng ma'no borda onaga qarab avlodga qarab tarbiyaga qarab olish kerak bu birinchi masala ikkinchi masala hozir judayam yosh onalarimiz haligi turmushga chiqib tezroq qaynona bo'lib qolishyaptide man undoq emas o'zlariga qandaydir bir amal kursi tegib qolgandan foydalanib o'sha yosh oilani ishiga aralashishim kerak man yo'lboshchi bo'lishim lekin aslida ularga nisbatan teskari ish olib borishyapti bitta narsa agar oilada qizlarni man doim aytaman bu narsani har doim suhbatlarda aytaman onani tarbiyasi qizlarga chiroyli berilsa qiz chiroyli tarbiya olsa odob axloq borasida hamma borasida ozgina o'zbek ayollarimiz o'sha uy bekalari bo'la turib o'sha uyda o'tirib o'zlarini farzandlariga ayniqsa qizlarga to'g'ri tarbiya berishsa keyingi hayotda qiyin bo'lmaydi biz hozir yoshlar mani kechirasiz yani endi shunday deb gapirishga majburman qizlarimiz shoshaloqroq bo'lishdi sabrsizroq o'sishyapti onani tanbehlarini o'zlarini haligi osmonni yettinchi falakdagi qandaydir orzu niyatlariga şu oshirib yuborishyapti va natijada qarangchi qaysi mahallaga bormang qaysi ko'chaga kirmang ajrim ajrim va yana ajrim avvallarini eslaydigan bo'lsak masalan bitta xonadonda to'rtta kelin uchta kelin ikkita kelin masalan u bola chaqasi bilan ahil yashardida hech qanaqa gap so'z chiqmasdi hech nima bo'lmasdi sababi uyda mana uy o'zini uyida o'sha onasi qaynonasini xizmatini qilayotganligini sabr qilayotganligini hayotiy tajribada ko'rar edi bugun esa nima bo'lyapti bugun yoshlarni eng birinchi asosiy maqsadi mustaqil o'zi alohida chiqib ketish endi kechirasiz ku mana oddiygina misol qilib aytaman hozir aksariyat hammasi demayman yolg'on bo'lib qolai aksariyat yoshlarni o'zi yashaydigan uyga shundoq kelishingiz bilan uy yig'ishtirish boshlaydi voy assalomu alayku hush keibsiz deydida narsani olib turib 'tirig o'tirin mana buni olib bui mana buni buni yig'mayapsanlar o'sha paytni o'zida yig'ishtirish boshlaydi yo noto'g'rimi albatta haqiqatdan shunaqa nimaga sababi uyda masalan qaynona yo'qlig balki qaynona bilan yashashni ham o'ziga yarasha gashti bordir marhamat man ajrashishlarni sababi hozir qaynonalar deyishyapti menimcha nafaqat qaynonalar balki qayngachi qaynsingillarning aralashuvi tufayli ajrashishlar juda yam ko'p Ma man o'zim hayotiy voqeadan kelib chiqib aytyapman shunaqa ko'rsatuv o'qiganmiz biz ajrashishlarni sababi deb o'rganib chiqqanimizda qayni singil aralashuvi <laughs> qaynagachini aralashuvi bo'lgan bitta narsani aytib o'taman qayni singil yoki qaynagachi masalan hayoti bo'lmasa agar solishtirishni boshlaydi ya'ni o'sha kelin bilan solishtiradi o'zini hayotini uni hayoti boshqa buni hayoti boshqa u bilmaydi solishtiradi vaholanki o'sha akasiga yo ukasiga gap o'rgatib oila buzilishlariga kelib sababiga kelib chiqadi keyin yana bitta narsani aytib o'tmoqchi edim bularni gaplariga hozir maktablar uyushtirsa bo'ladi suhbatlar deyaptilar lekin hozir internetni ochsangiz psixologlar to'lib ketgan mana shu har qanaqa yo'nalish'c motivatorlar psixologlar qizlarni turmushga chiqishdan oldin mana bunaqa qiling deb o'rgatuvchilar judayam ko'p kirib ko'rsangiz ya'ni o'sha yangi kelin kuyovlarga ham tavsiyalar berishadi boshqa qilishadi baribir o'sha o'sha ming o'sha psixologlar <laughs> ko'payadimi motivatorlar <laughs> <laughs> ko'payadimi o'sha oldingi o'sha ota bobolarimiz zamonidagi o'sha buvilarimiz aytgani bilan yashasak menimcha to'g'riroq bo'ladi deb o'ylayman oilada olish kerak demoqchisiz hamma narsa albatta bu yerda aslida muammo nimada bo'lyapti nimaga insonlar <laughs> bunchalik o'zgarishyapti yoki aytaylik bugungi mavzuda nima uchun qaynagach yo qaynsingillar aynan oilalarni buzilishigacha olib borishyapti degan savolimiz bilan keling murojaatchimizni o'zlariga yuzlanamiz va bugun biz bilan studiyamizda aoqodirova jizzax viloyatidan tashrif buyurganlar ishtirok etadilar ularni oilalari aynan qaynisingillari tufayli buzilib ketgan marhamat assalomu alaykum xush kelibsiz albatta murojaatingizda qaynsinglim tufayli oilam buzilib ketdi deb murojaat qilgansiz keling bir boshidan boshlaymiz demak qachon turmush qurgansiz nechta farzand ko'rgansiz nechi yil turmush qurdingiz va turmushingiz qanday boshlangan edi turmush qurganimizga bir besh olti yil bo'lib qoldi xullas bizlar uyda yashab tinchgina yashayotgan vaqtimizda qaynsinglim bor edi qaynsinglim nima desam ekan eri bilan ozroq kelisholmay qoldi eri ichkilikka berilib ketdimi qandayder urushib qoldilar keyin uh, keldilar bizani uyga keldilar haydab yuborishibdi shuning uchun bizlarni uyga ular qaysi ota qo'liga kelganlar to'g'rimi keyin bizanikida mm -hmm. kelgandan keyin kegand, uh, ancha vaqt uh, bizlar kelin bo'lib tushgan eh, men bu yerga tushganimdan osha olti oy davomida olti oy davomida indamay kelishib yashayotgandik <laughs> keyingi vaqtda qaynsinglim o'rtalig'ida ozroq ikkalamizni o'rtamizda <laughs> kelishmovchilik bo'ldi ho'p olti yil bo'lgan bo'lsa turmush qurganingizga deylik o'sha olti yil mobaynida birinchi o'zi turmush qurishingizda boshida mana qaynsinglingiz agar <laughs> o'z nomibilan aytadigan bo'lsak ota uyga qaytib kelishidan avval sizni turmushingiz yaxshimidi oilada qaynona qaynota turmush o'rtog'ingiz bilan hayotingiz qanday kechgan qaynotam yo'q edi qaynonam bor edi u turmush bo'ib tushgan vaqtimda qaynsinglim turmushga chiqib ketgan edilar qaynsinglim qandaydir uyog bilan ancha vaqt yashab turib bolalari bitta bolasi bor kelgan uyga ajrashib urushib qolgan sababli keldi undan oldin yaxshi edilar yaxshi yashagansiza undan oldin farzandlaringlar bormi farzandimiz yo'q farzandingiz yo'q tushunarli qaynisinglingiz mana keldi turmushimiz o'zgardi deyapsiz ya'ni ular qaytib kelganlari bilan lekin urush janjalni sababi nima bo'ldi ro'zg'or bo'ldimi ovqat qilish bo'ldimi yo kelin ko'p uxlaydi bo'ldimi yo kechirasi kechirasizku yoki kelin tug'maydi <coughs> qo'yib dedimi nima bo'ldi o'zi nimadan boshlandi o'zi mayda chuyda narsalardan bo'ldi ovqat qilsak masalan qandaydir ovqatni bolasiga kamroq sizib qo'ysam yoki nimadir bolasini kirlarini yuvishga ulgurmay qolsam shunaqa mayda chuyda gap so'zlardan ajratyapsan bizni undaqa bunaqa de gap so'z mayda chuyda so'zlar bilan keyin esa men tushuntiraman dedim harakat qildim bo'lmadi keyin qaynonam menga baqirib berdilar sen bitta yo bitta qizimni deb urishib berdilar erimga har kuni kechqurun yig'lab aytardim boshqa uy olaylik bizar chiqib ketaylik deb yoki u chiqib ketsinlar deb aytsam keyin o'rtaliqda erim bilan oramiz yomon bo'lib qoldilar o'sha qaynsingliniz sizni yashatgan qo'ymada, xullas o'zi ajrashib kelgan o'zi ajrashib keldi mana shunaqa holatlar juda ko'p bo'ladi. ajrashib kelib yashatgani qo'yishmaydi o'zini hayoti bo'lmagan uchun bu kelinni ham yashat mana boya aytganim yuqorida lekin bu qizni Leki ha ha haqqi bor lekin uyizdamisiz i qayerda yashayapsiz qizli uyizda o'zimizni uyimizda ota onangiz bilan otangiz ota uyida nima kalta yeganmisiz gapira olmayapti albatta hozir <laughs> hozir bizni qahramonimizni ham tushunish mumkin chunki ular birinchi marotaba televideniya orqali chiqyaptilar hayajon bo'lyapti shuning uchun ozgina savol bilan kom dona dona berganimiz yaxshi lekin keling shu qayni qaynisingil to'g'risida gapirsak mana savol nima uchun manga hamisha qiziq tuyuladida nima uchun masalan ajrashib kelgan qaynisingil yoki o'zi uyga qaytgan qayni qaynisingil alamini kelindan oladi bu yerda qandaydir ruhiy o'zgarish bo'ladimi yo nima uchun masalan u ko'rolmayapti yoki uh, deydigan bo'lsangiz o'zini jigarini oilasiku begona emasku masalan qo'shnini kelini haydab yuborsa mayli boshqaga telefonni balosi bu birinchi o'rinda oldin qanchada javob berishardi qaynona qaynotalar uyga eng yaqin o'n besh kun bo'lmasa bir oy bo'lmasa bir oy bir oy endi tasavvur qiling i birinchi marta bir shu yeng kelin bo'lganda undan keyin oy qarang uyga borish uchun ham bizani milliy qadriyatlarimiz bor o'sha qadriyatlarimizni saqlab qolishimiz kerak mayli zamon o'zgarayotgandir mayli yoshlar o'zgarayotgandir lekin qadriyatlarimizni o'zimiz saqlab qolishimiz kerak mana to'ppa to'g'ri aytdingiz o'n besh kun birinchi borishida keyin esa bir oy keyin kechirasiz u farzandli bo'lgandan keyinchi bir yarim oyda ham yig'ib terib borib kelishini o'zi bir muammo edi va yana bir narsaga e'tibor beramiz hozir kelinlarimizga mana shunga o'xshagan kelinlarimiz tayyor moshinaga o'tkazib yo'q qaynota meni kechiringlar yoki bo'lmasa haligi uydagi bir anaqa olib borib qo'yishadi kechirasiz yandik chaqirab bunaqa baxt qayerda o'ziz borib kelar edingiz agar kechqurun xo'jayiningiz ishdan o'tsa borib bolani olib kelardi bo'lmasa amallab yetib kelardi bu birinchi masala ikkinchi masala albatta bir oyda borgan kelin qiz onasi bilan otasi ukasi o'sha yerdagi singlisiga butun ichidagi emotsiyasini aytib oladi deb o'ylarmidingiz yo'q birinchi bo'lib sal yomon mani kechiradilar endi bular ham man sizga hech qanday anaqam yo'q man ham sizni endi ko'rib turibman bitta narsada erkak kishini ham to'g'ri tushunish kerakda qaytib kelgan qiz birinchidan o'zini oilasi buzilgani uchun butun ichki hissiyoti tuyg'usi oilasida bo'ladi farzandi oldida o'ynab yuribdi bu birinchi uni juda yam hayotdagi minus joyi albatta albatta uni o'ylaydi ikkinchidan unda qandaydir ichida de qahr deymizmi g'azab deymizmi emotsiyalar buni psixologlarimiz juda yaxshi biladi endi mana shunga ozgina dalda bo'lib turilsa aka dalda bo'lsin uka dalda bo'lsin ona dalda bo'lsin ozgina bo'lib tursa shunaqa joyda yutib ketadigan joyimiz <imle> bo'ladi ko'ryapsizmi mana shundan kelib chiqyapti janjal uchinchi shaxs qayerdan mana shu uchinchi shaxsni ham hayoti bor o'zi aslida bu yerda bitta to'g'ri yo'l tutilishi mumkin edi agar lozim <imle> bo'lsa qiz qaytib keldimi <imle> ona ota o'g'il o'sha mana farzand hammasi o'tirib mayli kelinni qo'shsin agar oilani zo'r a'zosi qilib qabul qilib olishgan bo'lsa ba'zan qizlarni bekitishadida kelinni bekitadigan bo'lsa aka uka opa ona o'tirib ana shu qizni tezroq hayoti tiklanmayaptimi bo'lak qilib turib bunga aralashtirish kerak emas qarz ikki qo'ldan chiqadi sizdan ham ayb bo'lishi mumkin turmush o'rtog'igizdan ham birinchidan er xotin qo'sh ho'kiz ikkalanglar kelishib olishinglar kerak o'zi hozir hayot shunday umr qisqa adajonisi desangiz вот turmush yaxshi gapirsa er so'ygani el so'yadi esingizdan chiqarmang farzandii yo'ozir gapring ichigizdagini gairing aytyapman farzandim yo'q deyapman o'sha yuzasidan necha yil yshadiz janjal chiqyapt olyi bitta singlisini birgina farzandi bor uchun endi akasi bitta singlisi uchun farzandi bor uchun menga nima qilmaydiyu meni farzandim yo'q u yerda menga baqirib berib shu yuzasidan urush chiqib qaynonam menga so'kib bu yerda bitta qizim bor o'zi shuni ham ortiqcha ko'rdingmi sen oldin tug'ib ol degan gaplarni gapirib shundan janjal chiqib keyin hozir uyga ham o'zimni uyimda ham yashamayapman shu toshkentda kelib shu toshkentda kvartira bilan ishlab yashab yuribman siz mana farzand yo'q deyapsiz olti yil yashagan ekansiz nahotki mundoq bir borib tekshirtirib yo bir buni oldini olish maqsadida bir tekshiruvlardan o'tmagansizlar o'tdim ko'rindim bo'lib qoladi xudo xohlasa debshtiasizda ayb yo'q sabr endi mana qarang olti yil umriz o'tib balki meditsinadan tarafdan qiz bolada bor bu narsa eriz tekshirtirmasa qaynonangiz olib bormasa hayotiniz buzilib ketdi mana jamiyatda oilalar qanaqa buzilyapti bu e'tiborsizlik o'zi ajrahganmaiz qonuniy hozir ajrashdingizmi hozir sizda sud bo'ldimi? bo'ldimiiy qonuniy ajrashdingizyo'q qonuniy ajrash emas 3 uchtaloq berdilar xullas qanchadan bir yashamaysiz? o 1 yildan beri bir yildan Qaynisingiz nima uchun ajrashganlar bilasizmi eri ko'p ichib janjal qilib haydab yubrgan mana bular hop halol rizq teryaptilar lekin o'sha har xil qing'ir qiyshiq yo'llarga kirib ketayotganlar qancha son mingta qancha qancha son mingta bu bu haqiqatda shuning uchun albatta biz bugun oyna sifatida bizni kuzatib turgan insonlarga oyna sifatida oilani qanchalik muqaddasligi va uni asrash asrash kerakligi maqsadida ham layloni taklif etdik marhamat mayli bitta savol bersam qarang qaynisinglingiz qaytib kelishidan oldin qaynonangiz bilan qanaqa edingiz qaynonam uncha yomon gapirmasdi yomon ham emas yaxshiha emas o'rtacha edilar man nimaga bu savolni berdim mani buvimni o'zlari bitta maqollari bor edda o'nta yaxshi qizdan bitta yomon kelin afzal degan albatta maqollar bor ed o'shanga mana man o'zimizni buvimni hayotida bo'lgan narsa buvim besh yil farzand bo'lmaganda qaynonalari man o'zlarini qaynonalari oyna bo'lgan farzand kelin siz yaxshisiz bu yerda asosiy rol qaynonada chunki bular ham boshqa hali yosh ikkalasi yosh ikkita yosh o'rtasida monizot tenglik ushlaydigan bu qaynona hisoblanadi demak agar qaynotangiz o'tib ketgan bo'lsa qaynona kel kelin yaşsan, e kızım, san hali yoshsan qizi kelayotgan paytda aytish kerak ey qizim san ertaga o'zing yo'lingni topib ketasan ertaga mani boqadigan bu mana shu kelinni man bu yerda aybni yoshlarga qo'yish niyatim yo'q bu yerda onada agar qaynona yaxshi bo'lib qaytib kelgan farzandini ey qizim san ertaga yarashib ketasan erta man, bila, man ke deyip, alasana, ke, ke, keptirip, bu bilan men yashayman deb agar qaynonalari farzand deb ikkalasini o'g'lim kel qizim kel qizlarni kelib turib bu mani kelinim kelinim emas qizim agar bularni qaynonalari ikkinchi qiz sifatida qabul qilganda boshqa masala bo'lardi mani bu besh yildan keyin hozir bu dunyodan o'tdilar o'n ikkita farzand tug'dilar besh yildan keyin hozir ayrim yoshlarda ikkita yigit turmush o'rtoqlarida ham kechqurun misol uchun kirgan paytlarida nima bo'lyapti opasi bilan urishyapti gapiri aytishsa ana opasi jigari bu yoq turmush o'rtog'i bir tomondan ikkinchi ayb turmush o'rtoqlarida ham bor deb o'ylayman chunki opajonim siz mani opamsiz jiganimsiz bu mani juft halolim xudo xohlasa biz sabr qilsak ollohim sinovli bu dunyo sinovli dunyoda sabr qilsa hamma narsa bo'ladi balkim allohni bularga bergan bir sinovidir aslida de, ayollar dey de, deydi de, asli makkor de, dey de, deydi bizada aslida ayollar deydi aktyor deydi artist deydi de. aslida de, ayollar deydi de, shunaqa bir ularni anaqalari qirqta tuyaga yuk bo'ladi qaysidir jihatdan ana shu aktyorlik ham o'sha qirqta tuyaga yuk bo'lish joyi ham mana shunaqa joyda kerak bo'ladida bilasizmi ayol kishi hayotda o'zi artist bo'lishi kerak erini oldida artist qanday artist bo'lishi kerak u haq ma'noda u bir qandaydir tom ma'noda yaxshilik ma'nosida artist bo'lishi kerak agar siz har kuni anavi erga mana bundoq biz uy olib chiqib ketaylik u bechorani balkim qo'lida yo'qdir biza masalani bir tomonlama qaramasligimiz kerak balki qo'lida yo'qdir chora topolmagandan asabi yonida yotgan yo'ldosh bo'lgan besh yillik xotiniga bu gap aytishni o'zi oson emas erkak kishiga bu tomonini ham olish kerak har doim bir xil aytaversangiz biza chiqib ketaylik biza anaqa qilib ketaylik manga kun bermayapti degandan keyin erkak ham oxiri nima qiladi mana sanga deydi bitta nuqtani qo'ygan qo'ya qolgan bunaqa oilalar rosa ko'p mana man yurist sifatida aytamanda hamma o'zini fikrini aytadi chiroyli gapirishga hamma usta lekin bularni o'rniga o'zini qo'yib ko'rsinda asalan uchinchi shaxs deymizu uchinchi shaxs deganda siz aytdingiz boshida 18 ga kirgan qiz boshqa muhitda tarbiyalanib boshqa oilaga boradi u qaynini o'tirib oladi, o'g'li barib yaqinda albatta hech kim ki kelinni farzand sifatida ko'rmaydi uchinchi shaxslarga kim kiradi Avvalo qaynana, qaynopasi qayni singlisi mana shu jamiyatimizda rosa ajrim ko'p qancha bularni ajrashmasin mahallalarda yig'ilish u mahallaga mana boradi mahalla qonun tomonidan baribir hal qilib berolmaydi baribir belgilangan tartibda nikoh tuzilgandan keyin uni belgilangan tartibda nikoh guvohnomasini sud orqali mana bular farzandi yo'q ekan ikkalasi birgalikda borsa d orqali hal qilsa ham bo'ladi ajrimini rozi bo'lsa ikki tomon agar bir tomon norozi bo'lsa farzandi yo'q sud orqali baribir sudga ariza bilan murojaat qilganingizda ham hozir sudlar muhlat beryapti uch oy илi ko'rmasdan qoldirib yuboryapti olti oyga bular yana bolalari bordi bolalari yo'q yana oilani tiklasin deb bizni belgilangan tartibda sudlarga ham yo bo'limiga ham bularni oilasi buzilib ketishi hech kimga qizig'i yo'q minglab minglab oilalar ajrashib ketmoqda man yurist sifatida yetmoqchiman mana siz hozir misol tariqasida tumanlararo har bir toshkent rayonida joylashgan sudga borsangiz faqat nikohdan ajrashish aliment aliment nikohdan ajrashish mulk bo'lish mana qonun nikohdan erkak kishi halol ayoli qiz bilan nikoh qurdimi bo'yniga oldimi mas'uliyatni sezishi kerak onani qaynsinglini gapiga qarab uni og'zidan man shu so'zni ishlatgani og'zimga eslagani qo'rqaman u o'yinchoq bo'lib qolgan u qildim bu qildim ertaga javobi bor hamma narsani mana shunaqa qilib ota onasini tomoniga o'tib oladida qizlarni haydab e, yana boshqasini oler boshqasiga uylanib baxtli bo'lganini ham man ko'rmadim evet. ko'rmadim unisi ikkinchisi bundan o'tib aytadi birinchisi manga yaxshiroq ekan men shu sal xato qilgan ekanman deydi yo ko'pincha oilalarda hozir telefon endi biz kechagi yigirma yil o'ttiz yilga qarab yashashimiz keragi yo'q biz bugungi kun bilan yashashimiz kerak ertangi kun bilan ham yashab bo'lmaydi nima uchun ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi житьтоян ayol kishini himoyasini avvalam eri qilishi kerak edi ona bu farzandli bo'ladimi bo'lmaydi bu ham birovni bolasi mana shunga xudodan so'rasa harakat qilsa xudo farzand o'n yillab o'n besh yillab farzand er xotin turmush qurib bir biri bilan sammanga bormasdan yashayotgan bir oilalarni ko'rasiz suhbatlashsangiz qaynonam mani hech qachon urushmagan erim bir marta ham qattiq gapirmagan havas <toms> qiladigan oilalar bor keyin yana bir misol ko'pincha oila buzilishlari mana shu yo'qchilikdan ham kelib chiqadi pampersiga pul so'rasa eri bermaydi qaynonasiga borsa so'rasa bor o'zing ishla deydi a e ikkita yosh bolasi bilan qayerga borib ishlaydi ayollar dekretda bo'lsa bir yoshga to'lmagan bo'lsa bor chiqib ket deydi u deydi chidab chidab yashaydigan ayollarimiz ham rosa ko'p bizda biz bularni подderjka qilib er turmush o'rtog'i sifatida ayollarni qanotini oldiga olib поддержка qilib hayot tiklash kerak ertaga bu ayolni ham ovoli bo'ladi albatta juda ge judayam to'g'ri aytdingiz bugungi kunda haqiqatdan ham balki o'sha erkaklardagi mas'uliyatning kamayib ketayotganligi va hayotga yengil pala parchi qarayotganligi tufayli ham oilalar ajralyapti sababi biz yuqorida aytib o'tdik ming to'qchilik yoki o'sha yo'qchilik deydigan bo'lsak barcha barchasida ko'p narsa erkak kishiga bog'liq biz bilamiz bir oilada bir erkak hattoki uchta ishda ishlaydi nima uchun sababi o'sha yo'qchilikni tugatish uchun oilasini farovon bo'lishi uchun va eng avvalo farzandlarni ozgina qo'llab quvvatlab ularga ilm berish uchun bu yerda o'zimiz ko'rib turibmiz o'n yetti yoshda uzatilgan bo'lsa demak laylo maktabdan keyin hech qayerda o'qimagan ham va laylo sizga sizga shu o'rinda bir narsani aytmoqchimiz mana hayot davom etar ekan Uh, sizda juda yam yaxshi tavsiyalar berdilar hozir siz o'sha hayotingizni avvalgi qora chiziqlari deymizmi siz uchun yomon xotiralar qoldirgan hayotingizdan voz kechishingiz ya o'sha uh, ajrimi olgan holatda yangi hayot qurishga harakat qilishingiz kerak bu yangi hayot degani nima degani siz uchun hozir imkoniyatlar juda yam katta hozir aynan mana shu qizlarimizni o'qishlari borasida ya'ni o'sha mahallaga murojaat qiladigan bo'lsak hattoki kontrakt summalarini to'lab berish kerak bo'ladigan bo'lsa sizga hunar berish shu bilan birgalikda qandaydir hunarga o'qitish hattoki tilga o'qitib turib biz bilamiz o'zini biznesini boshlayotgan boshlagan qizlarimiz ayol qizlarimiz ham ko'pda va albatta bu hayotda masalan siz bir marta qoqilganingiz yoki sizni peshonangizga sizni taqdiringizga mana shunday oila yoki mana shunday inson tushganligi bu ham taqdirni sinovi bunga buison qilishni o'rniga albatta bu holatdan tezroq chiqib ketib yangi hayotga qadam qo'yishingizni biz ham tilab qolardik sababi hali yoshsiz va eng to'g'ri aytilgan gapi bu yo'qchilikdan ayol kishi ya'ni qiz bola buziladi bor boylikdan erkak kishi buziladi deyiladi xalqimizda mana shu yo'shilik tufayli o'sha har xil noto'g'ri yo'llarga kirib qolmasligingizni so'rardik nima uchun sababi aksariyat bizga murojaat qilgan insonlarni ham yoki umuman statistik ma'lumotlarni ko'radigan bo'lsak chet elda turli xil ishlarni qilib yurgan masalan aytaylik o'sha yosh o'zbek ayollarni e, taqdirlari ham aynan mana shunaqa ayanchli boshlangan va oxiri u yerda ayanchli tugayotganini ham o'zimiz guvohi bo'lyapmiz kelajakda faqat tushkunlikka tushmang pozitiv oldinga qarab olg'a nima yordam kerak bo'lsa davlat sizga yordam beradi agar biza tarafdan kerak bo'lsa biza ham sizga qo'limizdagicha yordamimizni beramiz lekin yomon yo'lga kirmang yomon qizlar bilan yurmang Manu, Layla, hon, manu, mana laylaxon o'zi mana chiroyli qiz ekansiz bularni gaplariga 100% qo'shilaman yomon yo'lga kirib ketmaysiz degan umiddamiz agarda kelajakda mana yaxshi turmush o'rtoq chiqib turmushga chiqsangiz bitta qaysidir kitobda hozir baxtli oila degan kitobda o'qigandim sen turmush o'rtog'ingni qulga aylantirma qulning jufti cho'ri bo'ladi sen turmush o'rtog'ingni shoxga aylantir va o'z o'zidan malikaga aylanasan degan gaplari hozir yodimga tushib ketdi o'shaning uchun kelajakda turmush qursangiz albatta turmush o'rtog'ingizni o'sha aytganlarini qilib malikaga aylanib yaxshi hayot kechirishingizni so'rab qolardim albatta rahmat ekspertlarimizga minnatdorchilik bildiramiz albatta oilalarni mustahkam bo'lishi nafaqat ikki yoshni qo'lida balki atrofdagi insonlarni ham qo'lida ekan faqatgina biz ularni qo'llab quvvatlashimiz tushunishimiz va kerak joyda faqatgina kerakli maslahatni berishimiz kerak bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi siz bilan yana ko'rsatuvda ko'rishguncha xayrlashamiz salomat bo'ling